Horma, horma. Ha, dadasi. Ha, mana uni ham bir yo'q-yo'g'ini qarab qo'ygin. Ha, xo'p. Qizing bilan gaplashdingmi? Ha, gaplashdim. Nima deydi? Indamadi. Dadasi, keling shu qizimizni o'ziga qo'yib beraylik. Axir hayot uniki-ku. Shu bolada ko'ngli borga o'xshayapti. Menga qara. Qizingni unaqa aytganiga kirib erkalata urma, tushundingmi? Qulog'iga yaxshilab quygin. O'qishidan chiqdimi? Darrov uyga qaytsin. Yurmasin ko'chada sang'ib. O'sha Ikromning oilasi aynan bizning oilamizga mos oila. Bildingmi? Nima? Sen kim bo'lyapsanmi menga tegib? Ha? Kim bo'lyapsanmi? Yeganing oldingda, yemaganing ketingda. Mazza qilib yuribsan-ku, qizimiz ham mana shunaqa hayot ko'rsin deyman-da. Teng-tengi bilan. Bo'ldi. Qayerdagi bir haligi ota tarbiyasini ko'rmagan bolaga qizimizni beramizmi? Erta bir kun o'ylagin, erta bir kun muhtojlikda yashaydimi? Ha, keyin. Dadasi, ular siz o'ylaganchalik yomon odam emas. Otasiz katta bo'lgan bo'lsa ham, juda esli, xushli, tarbiyali bola. Onasi ham yaxshi. Bo'ldi, gap qisqa qiyin. Men Ikromga roziligimizni aytaman. Qizimiz ana o'sha oilada baxtli hayot kechiradi, bo'ldi. O'zi Ikrom akaning o'g'lini surishtirdingizmi? Yaxshi bolami ishqilib? Men Ikromni ancha yildan beri bilaman. Qanaqaligini, mavqeyi qanaqaligini. Qurib qo'ygan uylarni ko'rganmisan? Dang'illatib qurib qo'yibdi. Yana nima kerak qizimizga? Ana o'sha yerda baxtli hayot kechiradi, bo'ldi. Ha, bolasi ham otaga, otasiga o'xshagan bo'ladi-da. Otasidan o'tib qayerga boradi? Mayli, ishqilib, yaxshilikka bo'lsin. Baxtli bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi, bola, qo'y tezlat. Mana uni ham to'g'irlab ber. Hozir boradigan joylarim bor. Bo'la qol. Tur tez. Bo'lmasam dadangdan gap eshitasan hozir. Xo'p, oyi. Ha, rahmat, rahmat. Katta rahmat. Onasi? Ha? Xabar. Voy! Nima gap? Qudalar rozilik berdi. To'yni boshlasak bo'ladi. Rostdanmi? Ha. Voy, qanday yaxshi bo'pti. Voy, shunaqa to'y qilaylik dadasi. Hamma havas qilsin. Voy, qanday yaxshi bo'pti ya. Baxtiyor edi. Xudo bo'lsa, biz bilan bo'lsa yaxshi-da. Bir-birimizga mosmiz. Qizini aytmaysizmi, qizini? Oppoq paxtadek, oydek, go'zallikda tanho desa ham bo'ladi. Xudo xolasa kelin qilib tushirganimdan keyin qarindosh urug'larnikiga yasantirib, maqtanib olib yuraman kelin poshshani. Bay, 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 bay. Sen bu ishlarni boplaysan, ha? Bo'ling ko'rinmaydi? Hozir tushadi. Chaqir, qani bu? Hozir tushyapti. Uxlayaptimi? Yo, yo, yo. Chaqir. Bekzod. Faqat iltimos, dadasi. Ko'nglini ortib qo'ymay qat'i. Nima deganing bu? Erkalatma. Uxlayaptimi? Bekzod. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Bu nima bu? Hozirgacha uxlayapsanmi? Yo'q. Soat allamahal bo'ldi. Bu nima gap? Ha? Kecha charchadim. Charchadim? Nima ish qilib charchadingiz? Ha? Maishat qilibmi? Dada, kesatavermang. Kesatganini ham biladi-ya bu. Onang bilan sovchilikka borib keldik. Qudalar rozi. Ha? Menga qara. Sendan bir narsani so'rashni unutibman. Sen o'zi uylanishga tayyormisan? Oy. Ha, tayyorman. Tayyormanmish. Bu nima? Kelgan kelinni kim boqadi? Ha? Hali ertangdan bola chaqali bo'lasan. Yana biz boqamizmi? Qachon biron bir ishni boshini tutasan? Ishlayman, dada, ish topaman. Yaqqa tush. Bilib qo'y. Bu oldin ish topsin. Keyin to'y bo'ladi, yo'qsa hech qanaqa to'y bo'lmaydi. Voy, shoshmang, dadasi. Voy, nima deganingiz? Voy, qudalarimiz nima deb o'ylashadi? Voy, qudalaringiz qurbi yetmayotgandan to'yni cho'zdi deb o'ylashmaydimi? Ularni qo'yaver, ular tushunadi. Ular tushunadigan odamlar. Mana buni turishini qara. Sen undan ko'ra mana bunga gapir. Xo'p, bola, o'zingni yig'ishtirib ol. Ishlayman. Tushundingmi? Xo'p, xo'p, dada. Ishlayman, deyapti-ku.
Oyi? Ha? Men o'qishga ketdim. Yaxshi boribdi, bolam. Rahmat. Oyi. Maftunalarnikiga yana bir borib keling. Voy, bolam. Oylari bilan yaqinda gaplashgandim. Dadasi bilan maslahatlashib, keyin sizga biron xabarini berarman degandilar. Sal shoshmay tur. Hamayli. O'zim qo'ng'iroq bilarman. Bo'lmasam men bora qolay, bitta duo qilsangiz. Ha, xo'p. Ilohim, tinchlik xotirjamlikni bersin. Ilohim, oltin boshing omon bo'lsin. Yo'llaring bexatar bo'lsin. Esalaman boribga. Rahmat. Yaxshi o'tiring, oyijon. Xo'p, bola. Voy, o'rgilib ketay bolamdan. Yaxshi borib kelgin, ey. Xo'p, oyijon. Voy, bola be. Voy. Qo'ng'iroq qilsammikin? Yaxshisi o'zim borganim yaxshi. Shunaq qila qoli. Yaxshimisiz, Gulchehra opa? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Baxtiyorjon yaxshimilar? Rahmat. Qisposham qalay, yaxshi yuribdilarmi? O'qishlarga borib charchamasdan? Rahmat, hammaligi yaxshi. O'g'lingiz yaxshilami? Dilshodjon yaxshi yuribdilarmi? Ha. Yaxshi yuribdi. Dilshodjon, oyjon bir borib xabar olib kelsiz degandi. Bir qo'ng'iroq qilmoqchi bo'ldim. Telefonda gaplashsam qanaqa bo'larkin? Undan ko'ra yuzma-yuz gaplashganim yaxshi-yu deb kelardim. Voy, to'g'ri qipsiz. Bilasiz-ku, uyimiz eshigi har doim ochiq siz uchun. Rahmat, rahmat. Bu dadasi bilan gaplashdingizmi? Biron bir yangilik bormi? Xush xabar bormi? Endi Gulchehra opa, dadamizni o'rtoqlari ham qizimizni so'ragan ekanlar. Shuning uchun ularga rozilik berib qo'yibdilar. Aytmadingizmi? Ikkala yoshi bir-birida ko'ngli bordi. Aytdim, aytdim Gulchehra opa. Qani edi, meni gapimni inobatga olishsa. Agar menga qolganda, jon deb siz bilan quda bo'lardim. Xafa bo'lmang, Gulchehra opa. Hali xudo xolasa Dilshodjon yaxshi joylarga kuyov bo'ladi. Faqat meni to'g'ri tushunasiz, umiddaman. Nega xafa bo'lar ekanman? Nima men qizingizni boqib qo'yimmanmi? Voy. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. Nima qilamiz endi? Qizimiz qatga borsa ham qo'sha qarib baxtli bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Baxtli aytganingiz kelsin. Voy, o'tiring. Bo'lmasa men tura qolay. Yo'q, yo'q. Bu yerdan kelib, bu yerdan ketasizmi, Gulchehra opa? Rahmat, bora qoling. Yaxshi qoling. Maftuna, shoshma. Ay. Nimaga to'xtamasdan ketyapsan? Assalomu alaykum. Uzr, xayolga chalg'ib qolman. Necha marta qo'ng'iroq qildim, ko'targaning ham yo'q. Sen oxirgi paytda o'zgarib qolding, Maftuna. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Dars edim. Darsda ekansan. Qaytarib qilishning iloji bor-ku. Nega kayfiyating yo'q? Nima bo'ldi? Dilshod aka. Buyog'iga gaplashmay qo'ya qolaylik. Dadam Bekzod uyidan kelgan sovchilarga rozilik beribdilar. Nima? Seni hali Bekzodga beryaptimi otang? Uni qanaqaligini, qanaqa xurmachaqiliklari borligini otang biladimi o'zi? Bilmadim. Bilganim rozilik beribdilar. Mayli. Men Bekzod bilan o'zim gaplashaman. Mendan 3 yosh katta bo'lsa ham, yoshligimiz bir maydonchada o'tgan. Bor gapni aytsam, sal andisha qilar. Men ham sizga shu gapni aytmoqchi edim. Tushuntirsiz, tushunar. Sen xotirjam bo'l. Kayfiyatingni yaxshi qil. Alo? Bek yaxshimisan do'stim? Asqar. Qalaysan og'ayni, bormisan? Bu ko'rinmay ketding-u? Yaxshi yuribman. Ishlar ko'p. O'zingda nima gaplar, nimalar qilyapsan?
Ha, tinchli yurunma, menam shu bekorchili. Menga aytadigan birorta yangiliging borga o'xshaydi. Yangilik? Qanaqa yangilik? Ha, uylanayotgan ekansan deb eshitdim. Ha, bumi? Ha, uylanyapman. Ha, kelin anu Salimapani qizi Maftuna ekan, shu gap to'g'rimi? Ha, to'g'ri, o'sha Maftuna. Sen uni Dilshodning ko'ngli borligini bilarmiding? Ha, bu ko'ngli bo'lsa bo'lar, menga nima? Boya yonimga kelib ketdi o'sha Dilshodni o'zi. Ha, Dilshod keldimi oldinga? Ha, keldi. Bir-birimizni sevamiz, sovchilaringizni qaytaring deydi. Ha, sen nima deding o'rta? Biz unashtirildik, endi kech qolding, buni buzish yaxshi emas dedim. Yaxshi ish qilmabsan-da lekin jo'ra. Menga qara. Sen nam chuchulaga yopishib olding? Men baribir o'sha qizga uylanaman, Maftunaga uylanaman. Seni baribir sevmaydi-ku o'rta. Sevadimi, sevmaydimi, u bilan seni ishing bo'lmasin. Hech bo'lmaganda 10 kun meni xotinim bo'lish kerak. Ana undan keyin ja yashash yoqmasa, o'zim shu Dilshodga obor topshirib yuboraman. Senda vijdon qolmabdi-ku. Mayli, omadingni bersin. Aqllilik qilmagin. O'zi sen qoluvding aql o'rgatmagan. Ha, Maftuna. Dilshodga gaplashdingizmi, nima bo'ldi? Gaplashdim. Eshitishi ham istamadi. U baribir senga uylanarmish. Uylanib bo'pti hali. Endi nima bo'ladi? Bizda ikkita yo'l bor. Biri men borib dadang bilan gaplashaman. Ikkinchisi sen dadangga menda ko'ngling borligini aytasan. Hammasini aytasan. Men dadamga bu gapni ayta olmayman. Unda men dadang bilan gaplashaman. Meni kut. Boryapman. Shuna qilib ko'ngil qo'yganmiz deng. Ha endi sizlarni yoshingizda ko'ngil qo'yish o'tkinchi bir havasda uka. Men o'z nomiga ega bo'lgan insonman. Shunday ekan o'zimni tengim bilan quda bo'laman. Tushundingiz? Nima? Siz Maftunani baxtli bo'lishini istamaysizmi? Qizim, men aytganimni qilsa, albatta baxtli bo'ladi. Men ham Maftunani albatta baxtli qilaman. Iltimos. Bizni ayirmang. Ey. Qaysi pulinga? Ha. Ey. Seni yoningda turib qarashadigan otang o'tib ketgan bo'lsa, aka-ukalaring bo'lmasa, ha, opa-singillaring bo'lmasa, o'zingni topgan 3-4 so'm puling o'zingga yetmaydi-yu, nimanga baxtli qilasan? Ha. O'ylayapsanmi nima deyotganingni? Ota-onalar farzandining baxti haqida qayg'urishadi deb o'ylardim. Essiz. Ba'zi otalar unday emas ekan. Onasi, hech kim qolib ketmasin. Menga qara, o'zi.
Bir marta to'y qilyapmiz. Zo'r qilib to'y qilaylik, hammani lol qoldiraylik. Izlab yozyapman, yozyapman. Ey, mana u sinfdoshlaringizniki. Mana bu shoningiz. Yo'q, sen menga qara. Men bularni bilaman. Sen o'zingkini to'g'rila. Menga qara, aytgandek, ammamni qudasi bor. Yaqinda quda bo'ldi, o'sha qolib ketdi. Shu qo'ying shu qudasini. Nimaga? To'yiniga bir sim olib kelmaydi. Kelgandan keyin stolga qarab ensasini qotirib o'tiradi. Voy, lavani jir. Xuddi senikilar ja to'lib toshib kelyapti-da. Hammasi qurimsoq-ku. Hech narsa demayapman-ku. Voy, toba. Nima, aytmay qo'ya qoling bo'lmasam. Yoz, yozmayli. Keyin menga o'qray birma. Bo'l, bo'la qol. Toba. Uf, seni urg'ing, meni urg'ing qilasa haligacha. Bu kim bu mana bu? Ana. Bu seni qarindoshing. Bu kelmasin, mana shu kelmasin, umuman kelmasin. Basharasini ham ko'rmay. Bo'ldi, tamam. Men o'zim mog'aylarimmi, ulfatlarimmi? Makka-makka. Ha, makka-makka bor. O'rgildim seni qarindoshlaringdan. Hammasi qurimsoq. To'yni tinchgina o'tkazaylik. A, men ham shuni aytyapman. Ey yo'qol. Bor yo'qol ko'zimga ko'rinma. Nimaga meni tinch qo'ymaysan? Kimdir senga uyg'otdi dedimi? Bor yo'qol dedim. Voy, qizim, bu yoqqa keling. O'zim o'rgilay sizdan. Keling jonim, xafa bo'lmang. Kecha kech kelgan, asabiylashib qolganda charchagan. Siz xafa bo'lmang. Choyingizni ichib, kiyinib o'qishingizga boring. Siz o'qishingizdan kelguningizcha lochira patirlar yopib, somsalarni pishirib qo'yaman. Sarvinas xolangiznikiga chaqirdiga boramiz. Xo'pmi? Xolangizni qizi bilan bir chaqchaqlashib kelasiz. Qani bo'la qoling, choyingizni ichvoling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap? O'g'lingiz bilan gaplashib qo'ymasangiz bo'lmaydi shekilli. Ha, bunaqada kelinni ko'ngli sovib ketadi-ku. Gaplashaman onasi. Esidan chiqmaydigan qilib gaplashaman. Yaramas. Ha, Bekzod. Amma poshchasi, bormisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Bolajonlar, xo'jayiningiz. Hammanglar yaxshi yuribsizlarmi? Ha, rahmat. Voy, rahmat. Yuribdi Dilshodjonam. Ha, rahmat. Voy, oldin binoyda kelib turardingiz. Nima bo'ldi? Kam namozsiz? Voy bo, kelyam demaysiz. Hamma deganlar bunda kelib turadi, xabar oladi jiyanlaridan. Hamayli bolalaringizga bosh bo'ling, tanjoningiz sog' bo'lsin. Ha, sog'lig'ingiz kerak. Dilshodmi? Dilshod mana erta ketib, kech keladi. Ilmiy ish qilyapti. O'sha bilan ovora. Men bitta o'zim o'tiraman. Ertadan kechgacha. Uni tengili allaqachon bola chaqali bo'ldi. Nevarali bo'lgim keladi. Uylanish haqida gapirsam-chi, vaqt soati yetganda bo'lar deydi. Ezilib ketdim ammasi. Siz ham undo amma bo'lib gapiring. Zora sizga gapingizga quloq solsa. Siqilib ketdim juda. Ay, bilmadim. To'xting, bir ish qilaylik ammasi. Kelgandan keyinchi, o'qishdan kelgandan keyin men chaqiryaptilar deb sizni oldingizga yuborsam-chi? Nima deysiz? O'rtaga olib, xo'jayiningiz bilan gaplashardinglar. Zora sizga gapingizni quloqqa olsa. Voy, rahmat. Rahmat. Voy, amma jonisi, yaxshiyam siz bor ekansiz. Kesa aytaman, albatta jo'nataman. Voy, rahmat. Yaxshi o'tiringlar, salom deb qo'ying. Xo'p. Xotin. Uxlayverarkandi.
Assalomu alaykum. Mazaqib yotishingni qara. Ey, erkaganda bundoq kutib olmaydimi? Labbay xo'jayin deb kutib olmaydimi? Uzr beshdagi. Darsga buxlab qolibman. Ovqat yeysizmi? Ovqat sizmi? Ey. Isming nima edi seni? Jinni bilmasmisan? Yarim kechasi. Yarim kechasi qaysi erki och keladi? Ha? Yemayman ovqat. Bor. Uxlayver. Yuri, xonada dam oling. Teyma. Menga teyma. Bor. Bor, uxlayver. Men hozirroq darslarim bor edi. Qilib olib kiraman. Nima? Darslarim? Senga zarilmi shu darslaring? Ja, qiynalsang. Ana kim edi? O'ynashing bor u Dilshod. O'shanga aytsang yordam qiladi. Bekizdagi. Nima deyapsiz? O'zingizga qarab gapiring, har holda xotiningizman. Ey. Men hammasini bilaman. Har kuni o'qishga deb chiqib ketib, o'sha o'ynashing bilan yurasan. Bekzod aka, tuhmatdan qo'rqing, xudodan qo'rqmaysizmi? Ey! Xudoni ortiga qo'shma. Tushundingmi? Ey, bor. Yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. Vaqtim bo'lsa albatta boraman. Kelishing kerak-da. Kattasiga sunnat qilganda ham kelmading. Bunda jo'ralarga qo'shilib tur, o'rta. Senda ham yangilik bor. Beshik to'yiga oz qoldimi? Beshik to'y? Qanaqa beshik to'y? Meni xotinim qisir u. Tug'maydigan xilidan. Tug'ganda shu paytgacha tug'ardi. Shunaqa ekan. Nima qilasan kutib? Eskilarning gapi bor-u. Qisir bo'lsa haydab qutul degan. Xapoma, mana bizda hammamiz ikkitadan, uchtadan bor. Senda hali ham yo'q. Senga cho'rim achigandan gapiryapman. Ha, shunisiga ham rahmat. O'zim ham shunaqa qilsammi deb o'ylab yurimman. Bo'pti, og'ayni, xabarlashamiz. Ayla, kelgin. Bo'pti, do'stim, sog' bo'lgin. Rahmat. Bo'pti, sog' bo'l. Og'ayni istoriya aytibdilar. Javobimni bering. Tushunmadim. Hali seni gap bo'ladigan odating ham bormi? Ha? Ha, to'g'ri aytadi-da. Nima? Qisirliging yolg'onmi? Tug'mas xotinsan. Tug'mas xotinsan. Yo tug'ib qo'ydingmi? Ey, seni deb men choyxonaga bora olmayman og'aynlarim yoniga. Tilim qisiq bo'lib qolyapti. Bir yilmas, ikki yilmas, uch yil bo'ldi. Ey, bu hasil ekan fursatmas. To'yib ketdim men hammasidan. Javobingni beraman. Yo'qol. Yo'qol ko'zimdan. Ko'rish ham xolamayman seni. Yo'qol dedim men senga. Bekzod aka.
Kızım. Maftuna. Labiye ucun. Paske tuş, gapın bor sende. Tez rahat tuş. Hazır. Geldin mi? Yaxşı mısan kızım? Rahmat oye. Menki qara. Uyda oturup, sıkılganingdan hayotin uzgarıp qolmaydi. Najot topa olmaysan. Bu hayotda har narsa bo'lish mumkin. Hammasi vaqtinchalik. Hammasi o'tadi, ketadi. Nima qilasan o'zingni qiynab? Faqat o'zingga, sog'ligingga zarar yetkazasan. Menga qara. Undan ko'ra institutinga borib, diplomingni olgin. Qachondan beri yotibdi? Dadang senga yaxshi ishga o'rlashib qo'yganlar. Ishga chiqsang, ko'ngling yoziladi, odamlarni ko'rasan. Bo'lib o'tgan voqealarni unutishga yordam beradi deb bolam. Sen o'zingni o'ylamasang ham, o'zingni o'ylagin. Seni siqilishlaringni ko'rib yuragim siqilib ketyapti bolam. Menga qanchalik qiyinligini bilmayapsan. Oyjon, iltimos, menga va'da bergin. Borib diplomingni olasan. Dadang gaplashgan ishga chiqasan, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Eng asosiysi, dadang, onang, yaqinlaring biz seni qo'llab-quvvatlayapmiz. Seni hiç kim uydan haydamayaptı-ku. Yoki haydayapmiz mı? Oy, qara. Sen yaş ko'radigan medavik pishirdim. Al, kichkinaligingda ma saqib yerding. Medavik yesang, kayfiyating ko'tariladi. Al bolam. Al, ye qizim. Ye, Maftuna, yaxshi misan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'z yaxshimilar? Rahmat, yaxshilar. Bu yerda nima qilib yuribsan? Diplomimni olgani kelgandim. Ishlamoqchi edim. Bitirganingga ancha bo'lgandi. Diploming o'zingda emasmi? Ha, tugatgan yilim imtihonlarga zo'rg'a kelgandim. Diplomimni olgani kelolmagandim. Tushunarli. Men bo'lsa o'qishdan keyin shu yerda ishlashga qoldim. Xohlasang yordam berishim mumkin. Yo'q, rahmat. Hal bo'ldi. 2-3 kunda olaman. Begzod yaxshi yuribdimi? Bilmadim. Yaxshi-da. Ancha bo'ldi ko'rmaganimga. Biz ajrashganmiz. Nima? Nega bunday bo'ldi? Shu taqdirmas ekan. Bir-birimizni tushunmadik. Mayli. Charchamay, shoshib turdim. Yaxshi qoling. Mayli. Maftuna. O'zingni asra.
Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi? Jaxirsan, sen tinchlikmi? Ha. Xullas, sizga ikkita yangiligim bor. Biri yaxshi, biri sal yomon. Voy. Qaysi biridan boshlay? Albatta yaxshidan-da. Boshla, boshla, nima ayt bolam? Xullas, ilmiy ishimni yoqladim. Voy. Ustozlar a'lo baholashdi, oyijon. Voy, o'zimi bolajonim. Voy bolajonim. Voy jonim. Tabriklayman, bolam. Voy, o'rgilib ketay, xudoyimda aylanib ketay. Endi o'g'lingiz dotsent, oyi, dotsent. Voy, dotsent bo'larkan. Voy, bolam. Dotsent bo'lamda o'rgilib ketay. Seni bergan Allohimdan o'rgilay. Menga qara, endi to'y qilamiz, a? A? Xudo xolasi. Uylanasan, a? A? Oyi. Ha? Endi yana bitta yangiligim. Ayt. Nima yangilik? Xullas, Maftunani ko'rdim. Ajrashibdi. Nima? Nimaga ajrashadi? Bilmadim. Bilganim, ajrashdim dedi. Ay. Yaxshi ish bo'lmapti, bolam. Yaxshi ish bo'lmapti. Oyi. Bir borib xabar olib kelmaysizmi? Voy, bolam. Men nima qilaman ularnikida? Qiziq gaplarni gapirasan, a? Tavba. Oyi. Maftuna ham baribir tov qotmasa kerak. Atenga chiqsa uzatishar? Voy. To'xta. Sen nimalar deyapsan? Hay bola. Ey, hayolingachi bu gaplarni umuman keltirmagin, tushundingmi? Voy, tavba qildim. Umuman hayolingga keltirma, tushundingmi? Hali kelib-kelib, erdan chiqqan qizni kelin qilaman, a? Qani seni yigitlik g'ururing, a? Oring qani, g'ururing qani? Voy, bilmadim. Umuman hayolingga keltirma. Seni shu niyatlarda katta qilganmidim, a? Shu niyatlarda katta qildimmi? Oy, Xudoyim. Oy. Oy. Menga shukr qilinglarim, opa. Oyi. Axir nima qilay, yaxshi ko'rsa. Ibori. Oyi. Axir u ham shunday bo'lsin demagandir. Vazirxon. Shunaqa gaplar. Shu gaplarni eshitganimdan beri mazam yo'q. Bilmadim. Nima qilishga ham hayronman. Bir ko'nglim mayli, shu qizni olib ber deydi. Bir ko'nglim bo'lsa, g'ururing bormi deydi. Qanaq qilib chidayman, Vazirxon? Uf. Nechta qizga sovchilikka bordik. Siz bilan ham bordim, o'zim yolg'iz ham bordim. Hech kim yoqtirmaydi. Unisini u deydi, bunisini bu deydi. Nima qilishim kerak, Vazirxon? Bilmadim. Bu bolaga qanaqa xotin kerak ekan? Voy, siqilib ketdim. Nima deysiz? O'zingizmi? Ha, voy. To'g'ri, to'g'ri. Siz ham boshingizdan o'tgan bu gaplar. Ha, rahmatli qaydanam. Juda ham norozi bo'lgandilar esingizdami? O'shanda oyijonimni ko'ndirib, sizni mana shu turmush o'rtog'ingizga bergandik. Qarang, taqdiringizga o'xshab ketyapti. Ha, juda ham yaxshi odamlar xo'jayiningiz. Hamma havas qiladi. Voy, ilohim ko'z deymasin. Nima deysiz?
Borib kelaymi? Borib kelaymi? Kim biladi, bir ko'nglim bor deydi, bir ko'nglim borma deydi. Nima qilay? Ha, Vazirxon, buni ham yoshi katta bo'lyapti. Bunga qarab turib ezilib ketaman. Vaqt ham o'tib ketyapti-ku, o'ylamaydi-da. Oy, shu qizdan boshqasini olmayman deydi. Boringizmi? Oy. Qandoq bo'larkin. Mayli bolamni baxti uchunchi borsam bora qolay. Kim bilib o'tiribdi? Ha? Bo'ldi, shu bugunoq boraman. Nima bo'lsa bo'ldi. Hech shunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. Xo'p, xo'p. Voy rahmat. İlahim sizlarga o'xshab baxtli bo'lsin bolam. Ha, borib kelay aytaman. Xo'p. Xo'p, xayr. Mayli. Bolam baxti uchun boraman. Hozir. Kim? Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Oyingiz uydamilar? Ha, uydalar. Kiravering. Xo'p, xo'p. Keling. Oyjon? Oyjon? Bechara qizim. Ancha so'lib qopti. A bunda ham nima ayb? Qizim. Oyi. Ha qizim. Voy, jon mehmon keldi. Mehmon keldi? Voy, opa, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, Gulchehra opa? Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Eshigim siz uchun ochiq deganingiz uchun kelardim. Yaxshi qipsiz. Eshigimiz har doim siz uchun ochiq. Rahmat. Xush kelibsiz. Kiring, vaqt bo'ling. Kiring ichkariga. Qizim, choy damlab bor. Men bilib turib, ikki insonning hayotida o'chmas dog'lar qoldirdim. Gunohlarim uchun endi o'zim baxtsiz bo'ldim. Faqat men baxtsizman. Ey Xudo, men ahmoqni o'zing kechir.